Dünyada har yili taxminan 2 milyon 700 ming kishi odam savdosining qurboniga aylanmoqda. Xalqaro ekspertlarning baholashicha ushbu jinoyatchilik natijasida olinayotgan yillik daromad miqdori 7 milliard AQSh dollaridan oshib ketgan. Odam savdosidan jabrlanganlarning 80% ayol va bolalar ekanligi tashvishli. Afsuski, bu jinoyat jabridan bizning fuqarolar ham chetda emas. Jumladan, Samarqandlik 2 ayolni Turkiya davlatiga fohishalik uchun 3 ming dollar evaziga yuborayotgan kimsa qo'lga olindi. 21. asrning eng mudhish jinoyatlardan biri bu shubhasiz odam savdosi jinoyati hisoblanadi. 2022 yilning 7-yanvar kuni Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasiga fuqaro ariza bilan murojaat qilib, unda Samarqand shahrida yashovchi shaxs 2 juvonni Turkiya davlatiga shahvoniy maqsadlarda shug'ullanish uchun yuborishini aytib, ulardan 3,5 AQSh dollari miqdorida pul so'raganini ma'lum qilgan va ushbu shaxsga qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur arizaga asosan 8-yanvar kuni terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi odam savdosi va noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan Toyloq tumani hududida tezkor tadbir o'tkazilib, ushbu shaxs 2 ayolni Turkiya davlatiga fohishalikka yuborish uchun kelishilgan 3,5 AQSh dollari miqdoridagi pullarni olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 2-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.